Yaxshi bortdingiz. Rahmat, Fatxakon. Mani shogirdim saboqatli, o'zlari pediatr, vrachlar, o'qib kursimda Burası yaxshi osteopatiyada natijamiz bor. Gullar berib oling, birinchi xabarchi chiroyli gullar deb yuring. O'zbekiston Respublikasi matbuot markazidan tashakkurnoma. Mashalloh. Zo'r natija qilgandirsiz-da. Yaxshi kitob chiqardingizmi? Shunga yaqinroq o'qib beraman. Bismillah. Tashakkurnoma O'zbekiston Respublikasi o'sha ilmiy matbuot markazi tarafidan ya'ni Kamilova Surayyo Shukurullayevni xalqaro miqyosida o'tkazilgan ilmiy amaliy tanlovda rahbar sifatida faol ishtirok etgan, yuqori salohiyatli yutuq ilmiy tadqiqot yondashuvi hamda izlanuvchi yoshlar faoliyatini yo'naltiradigan tashabbuskorligi e'tirof etilib, sizni o'sha O'zbekiston Respublikasi ilmiy matbuot tarafidan, ya'ni tashakkurnoma. Tadqiqot ishlarini olib bordik osteopatiya bo'yicha. Ya'ni hayajonlanib ketdim. Lablarimni qaranglar, qanaqa kuchli. 20 tacha bolada biz erkin tadqiqotchi sifatida tadqiqot ishlarini olib bordik. Bizning maqolamizning nomi 6 yoshdan 12 yoshli bolalarda, ya'ni smartfon, gadjetlar bilan ko'p vaqtni o'tkazish natijasida yuzaga keladigan postural buzilishlarda, ya'ni osteopatik massaj orqali reabilitatsiyani samaradorligi mavzusida maqola yozgandik. O'sha maqolamizni yozib qo'yishdi tepasiga. O'zim xabarim yo'q. Maqolamizda o'sha butun xalqaro kengash tarafdan, ya'ni o'sha maqolalar bular tasdiqlanishi kerak. O'shandagina bu ilmiy jurnalga kiritiladi va bu Google'da ham turadi bu maqola. Va bu maqolamiz klinikada o'zimiz 20 ga yaqin bolalarda tadqiqot ishini olib bordik erkin. Ya'ni bir xil o'sha, ya'ni qomat buzilishida keladi bolalar, o'shanda yarmida o'shani nimasini olib bordik, osteopatiya, faqat osteopatiya muolajalarini olib bordik. Ayrimlarda faqat oddiy massaj olib bordik. Ishoninglar, o'sha osteopatiyada qilgan natijamizda shunaqa 80-90% rezultat deyarli tuzalib ketganlar bor, 100% tuzalganlar bor, 80% shuni tuzalganlar bor, skolioz, qomat har xil diagnozlarda. Oddiy massajdan ko'ra osteopatiyani samaradorligini biz o'sha maqolada yozib, o'shani nima qildik? Isbotladik, natijasini. Mashalloh. Bu nimasi, ya'ni muallif men o'zim Qambarova Sabohat Akbarovna, osteopat massaj mutaxassis, bakalavr darajasi. Kamilova Surayyo Shukurullayevni ilmiy rahbar sifatida. O'zim bilmagan holda shunaqa nima oliy unvonlar bilan kitob ketishimman, mashalloh. Rahmat, boringizga shukr. Inshaalloh boshlanishida Xudo xohlasa O'zbekistonda o'sha davlat tomonidan, ya'ni tasdiqlangan, tan olingan osteopatiya assotsiatsiyasini ochish siz bilan yelkama-yelka bo'lib, Xudo xohlasa ochamiz davlatda o'chadi. Boshqa mutaxassislar ham bunga nima qilgan, yo'l boshlagan, ya'ni boshlagan. Xudo xohlasa hammamiz birgalikda o'sha amalga oshiramiz. Birinchi osteopat ustozim sifatida, ilmiy rahbar sifatida ustozimni kiritganman bunga.